Assalomu alaykum. Bugungi video обзор imiz Shah Mobile'da. Shah Mobile Vladimir joylashgan Yangi центр ini Urganch taksilarning arkasida. Bu yerda super aksiyalar bo'lib turibdi. Zo'r, идеальный, вообще zo'r aksiyalar bo'lib turibdi. Bu yerimizda konkurs bo'lib turibdi. Ishonasizlarmi? Tekina telefon beriladi. Aksessuarlar beriladi, xudo xohlasa. 5-6 dona aksessuar telefonlarimiz bor. Bu yerning sharti obuna bo'lib, подписка bo'lib qo'yasizlar kanalga, pastdagi kanallara bo'ldi. Hozir ichanda ko'rsatib o'tamiz. Bir dona стекло qo'ydirasizlar, beradi. Kelasizlar Shah Mobile'lar, bir dona стекло qo'ydirasizlar. Endi bu YouTube'dan o'tib olasizlar, mana qaranglar mana. 2 millionlik telefon. Кнопочный telefon. Biz ham раскладушка man dim yaxshi ko'raman. Kolonkaga qaranglar, вообще zo'r yana kolonka, original kolonka. Soatimizga kelsak, mana зарядный soatlar, вообще tokli. Ey, mana наушник lar. Kelaverasizlar, ishining yutuqlar kerak bo'lsa, Shah Mobile'ga kelasizlar. Bir dona стекло qo'ydirasizlar. Boshqa hech narsa talab etmaydi. Bir dona стекло, bir dona стекло qo'ydirasizlar. И voucher beradilar sizlarga. Voucherga barabana voucher tashlaysizlar. Nomerlaringizni qoldirib ketasizlar. Bir dona стекло telefonga qo'ydirib. Sharti bularning kanalına, pastdagi Shah Mobile kanallarına obuna bo'lasizlar. YouTube kanali, Instagram kanali, Telegram kanali. YouTube kanalida 300 dona odam bo'lsa bo'ldi. Biza toza akkaunt ochildi dedilar. 300 dona odam bo'lsa, ishi o'ynaladi, xudo xohlasa. 300 dona odam bo'lsa. Обязательно 5 tane adam qo'shgan bo'lishingiz kerak. Kelgan vaqtda Telegram, Instagram, YouTube kanallarini. Shundan keyin tekin bo'lgan sovg'alar bor. Ashlarni beriladi. Tekin sovg'alar bor. Xudo xohlasa, o'tib olinglar. Ulgurib qolinglar. Xudo xohlasa, oz qolayotir, vaqt yetdi. Bugun 1 aprel. 1 aprel sonidan, yana birinchi kundan boshlaymiz. Xudo xohlasa, hozir klientlar kelib boshladi. Hozir ko'rib, живой ko'rib, tashlayveradilar, xudo xohlasa. Ulgurib qolinglar. Shah Mobile. Yana bir marta aytamiz, Urganch taksilarning arkasida Shah Mobile. Bir dona стекло qo'ydirasizdan, shuni yerlarni YouTube'dan o'tib olaverasizlar, xudo xohlasa. Men tavsiya etaman. Ayana lang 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 qo'sh. Bo'ldi, aynan nomer qilib qo'yib berdik. Kanallarimizga obuna bo'ldingiz, rahmat. Endi nomeringizni ayting. Nomerlar aytiladi, xudo xohlasa, bo'ldi. Bir dona стекло evazina og'amiz, xudo xohlasa, birinchi Utamaydi. Xudo xohlasa, shuni o'yin, shuni telefonlar turibdi bu yerda, ajoyib bo'lgan, yana har xil narsalar bor. Yana og'a, tabriklaymiz birinchi bo'lganingiz uchun. Solingasa. Yetdi, yana birinchisi. Ikkinchisi siz bo'lasiz. Tezroq ulgurib qolinglar. Og'a, tabriklaymiz. iPhone o'tib olgansiz, boshqa narsalarni o'tib olgansiz, yana ketdi yana. Xudo xohlasa, yana bir marta aytamiz, YouTube'da 300 odam bo'lgandan keyin Instagram, Telegram kanallarına подписка bosib qo'ygan bo'lsangizlar, sharti только shu, и bir dona laminat urdirasizlar ekraningizda, tamom. Shu bir dona laminat evazina shuncha narsa o'tib olishingiz mumkin.